Bismillahirrahmanirrahim. İmam Buxoriy rahimahullohning Adabul Mufrad kitoblaridan bugungi sanamiz 18-fevral 2019-yil 50-bobga keldik. Babu Qublati Sibiyan. Bolalarni o'pishlik haqidagi bob. Bu boblarni sababini biz o'tgan darsda tushuntirdik. Nima uchun ya'ni buni İmam Buxoriy bir bob qilib yozyapti? Ya'ni bolalarni o'pishlik deb bu kishini viqoriga zidmas degan tushunchani berishlik uchun. Ya'ni haligi obro'si to'kilishligiga sabab bo'lmaydi odamni. Yosh bolalarni masalan erkalatsa, yosh bolalarni o'psa, chunki Rasul sollallohu alayhi vasallam shunday obro'li zot mana shular bilan mashg'ul bo'lardilar, bolalar bilan ya'ni. Xo'p, 90-chi hadis. Haddasana Umar ibn Yusuf, qala haddasana Sufyan an Hisham an Urwata an Aisha radhiyallohu anha qalat Oyisha radhiyallohu anha aytadilar. Bir arobiy payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam oldilariga keldida aytdiki: "Sizlar bolachalaringni upasizlarmi?" dedi Sibyon. "Biz upmaymiz bolalar," dedi haligi arobiy. Ya'ni demak ajablandi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam yosh bolachalarni upishliklaridan erkalatib ya'ni. "Bolalarni ham upadimi?" deyapti. "Biz upmaymiz bolalarimizni," deyapti. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilarki: Awa amliku laka an naza'allohu min qalbika rahma. Alloh qalbingdan rahmatni sug'urib qo'ygan bo'lsa, men senga nima ham qilib beray deganlar. Ya'ni endi shu sen shafqatsiz ekansan demoqchilar. Alloh seni qalbingdan shafqatni olib qo'yibdi. Men nima qilay deganlar. Demak, mana bildiryaptiki, o'sha bolalarni erkalatmaslik haliga da'vo bilan bu odamning obro'sini to'kilishiga sabab bo'ladi yoki bolalarni oldida hurmatini yo'qolishiga sabab bo'ladi. Degan da'vo bilan bolalarni erkalatmaslik bu haligi shafqatsizlik aslida. Lekin bu yerda sibyon, shuni biz tushunib olaylik. Aksar ulamolar g'ilmonni o'pishdan qaytargan, sibyonni o'pishga ruxsat berilyapti. G'ilmon kim, sibyon kim? Sibyon degani bu sobiy o'z ismidan, ya'ni 2 yosh, 3 yosh bolachalar. Ya'ni haligi esini endi tanayotgan yoshdagi, masalan 3 yosh, 4 yoshgacha bo'lgan bolalarni sibyon deyiladi. G'ilmon deb bo'lsa, o'spirin bolalarda aytiladi. Aksar ulamolar o'spirin bolalarni o'pishdan qaytargan. Ya'ni masalan, 8 yosh, 10 yosh bola bor. Qiz bola bo'lsa, batariqaroq. Tamom bo'ldi, endi unaqa o'pib buni erkalatishlikda to'xtatiladi. Ya'ni o'zining otasi bo'lsa ham, qiz bola chunki u. O'zining otasi bo'lsa ham masalan, hali 10 ga kirgan, 12 ga kirgan qiz bolani o'pavermaydi hadi. Bu endi chunki buzilishga aylanadi. Ota buzilmasa ham qiz bolaga nisbatan. Xo'p, endi to'g'ri emas, peshonasidan o'p qo'yish yoki boshqa narsa. Lekin ya'ni bu yerda juda ham shunaqangi narsada haddan oshli gapirilyapti. Xuddi shuningdek o'g'il bolalarda ham. Masalan, 7 yosh, 8 yosh o'g'il bolalarda ham o'pishlik bu narsada qaytarilgan. Nega desa, chunki bu ham xuddi shunday. Haligi bachabozlikka olib keladi. Yo o'sha bolaga nisbatan, yo o'sha otaga, ota bo'lmasa ham mayli, o'sha yuqoridagi kim bo'lsa ham. Ota mayli, ota o'padi, o'g'il bola hech narsa emas otaga. Yoki o'sha begona odam masalan. G'ilomni o'pishligidan aksar ulamolar qaytargan. Nafaqat o'pishlik, hattoki o'shanga uzoq nazar solishdan qaytarishgan. Chunki o'sha o'spirin yoshdagi o'g'il bola, masalan 10 yosh, 9 yosh o'g'il bola hali mo'ylab chiqmagan bola. Ko'rinishdan qiz boladek bo'ladi. U ya'ni qiz boladek nozik bo'ladi, yuzida soqoli yo'q. Hattoki ovozlari ham o'sha paytda mayin bo'ladi. Bu narsa odamni ya'ni kerak bo'lsa buzuqlikka olib borishligi mumkin. Shuning uchun bu yerda g'ilon bilan sobiyni ajratib olishlik kerak ya'ni. Xo'p, 91-chi hadis. Haddasana Abul Yaman, qala akhbarana Shu'aybun an az-Zuhriyyi, qala haddasana Abu Salamah ibn Abdurrahman, anna Abu Hurayra taqal, qabbala Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hasan ibn Aliyin. Rasululloh Hasan ibn Aliyni o'pdilar mana. Xo'p, nabiralar. Oldilarida Rasulullohni Aqro ibn Habis at-Tamimiy degan odam o'tirgandi. Shunda Aqro aytdiki: "Meni 10 ta bolam bor, ulardan birontasini o'pmaganman," dedi. Qarang, qanaqangi bir shafqatsizlik bo'lganda ya'ni arablarda eski jahiliyat. 10 ta bolam bor deyapti, birontasini o'pmaganman shotgacha deyapti. Shunda Rasululloh unga qaratdilar-da: "Man la yarham la yurham," deganlar. Kim rahim qilmasa, unga ham rahim qilinmaydi. Ya'ni sen shunday qilib mehrsiz qilib katta qilsang bolangni, o'pmasdan, bir yaxshi gap gapirmasdan, hali o'zimizda qiziqchilar aytgandek, qachon bo'lsa mol eshak deb katta qilsang, aki nimani kutasan undan?
xuddi shu ma'noni tasdig'ida bu, ya'ni rasulullohning so'zlari hozir. Ya'ni ertaga nima bo'lib katta bo'ladi? Haqiqatda shu shafqatsiz bir moldek, bir eshakdek bola bo'lib katta bo'ladi-da. Ya'ni sen ham ertaga qarib, sen ham bir og'iz shirin gapga muhtoj bo'lib qolgan paytingda keyin kutasanmi sen ham shirin gapni undan? Ana shuni rasululloh tanbeh berib qo'yganlar. Kim rahm qilmasa rahm qilinmaydi unga ham. Ertaga sen ham qarishing bor, sen ham bir og'iz gapga muhtoj bo'lib qolishing bor. Senga ham hech qanaqa shafqat bermaydi ular degan. Vallohi qarang, mana shu tasdiqini ko'rasiz. Hayotda ya'ni mehr ko'rmagan bolalar mehr bermaydi. Ularga ota-onasidan kerak bo'lsa bir xol-ahvol so'rashni ham bilmaydi. Aytdi-ku, kerak bo'lsa shu darajada bo'ladiki, salom berishga uyaladi. Chunki ko'rmaganda o'shanaqangi muhitni o'zi ya'ni. Shuning uchun Rasululloh mana shu narsaga tanbeh berib qo'ydilar mana. Bu bir ilohiy qonun ya'ni. Dunyoda ham, oxiratda ham rahm qilmagan rahm qilinmaydi. Dunyoda ham, oxiratda ham ya'ni. Ya nafhatal Qur'an fuhi atan ala qalbi wa ruhi ya balsaman ya